Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum birodarlar. Assalomu alaykum aziz qirg'iz xalqi. Mana biz hozir O'zbekistonda 29 avgust Qirg'izistonga o'tib keldik. Chunki xayriya hamkor jamoasida shu 200 ga yaqin bolajonlarimizga hozirda maktab forma, ruchka, daftar, kiyimlar bo'yicha ozgina qiyinchilik bo'lyapti. Shunga bir biz ham Qirg'iziston vatanimizga shu hissamizni qo'shgan O'zbekistondan keldik. Kelinglar azizlar, shu bolajonlarimizni shu formali bo'lishida, maktabda ta'lim olishida, o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar, otadan erta qolgan bolalar, yetimlik holatdagi bolajonlarimiz. Imkon qadar o'zingizlarni hissinglarni qo'shsinglar, biz bundan mag'oyatda xursand bo'lamiz. Alloh taolo barchalaringizdan rozi bo'lsin. Shu kungacha sizda yaxshi insonlar sababli qancha muhtojlarimiz, yetim-yesirlarimiz kiyinib kelyapti. Agarda shularni kiyintirmoqchi bo'lsangiz, bizni Jallol shahri Gorki 3 ga kelishingiz mumkin. Bizi telefon nomerlarimiz, M-banklarimizni og'zaki aytib o'taylik. +996 707 bilan 98 36 98 Doston deb chiqadi. Agarda blok bo'lib qolyapti, hozir bilasizlar, ko'p M-banklar. Yana qo'shimcha shaxsan o'zimizga +996 704 79 74 79 ham M-banklarimiz bor. Alloh hamma ehson qilganlardan rozi bo'lsin. Xudo xolasa shu bolajonlarimizni boshini silashlikda bizni sabab chiqsin va sizlarga ham ehsonni qilib qiyomatda payg'ambarimizdan mana shunday turishlik hammangizga nasib qilsin. O'zini mo'min bandasiga musibat berar ekan, qaysi bandasiga qanaqa musibat berish kerakligini o'zi yaxshi biladi. Kimdir, masalan, boy, badavlat odam bo'lsa, pulini bir yarim qismi ketib qolsa, yana yarim qismi turibdi, unga ko'p ham ta'sir qilmaydi. Ammo kambag'al odamni moliga ozgina talofat yetkizsa, qattiq ta'sir qiladi. O'zini izzat-nafsi, hurmatini balat ushlab yuradigan, o'zini bir ehtiyot qiladigan odamga ozgina hurmatiga gap tegib qoladigan bo'lsa, ko'tara olmaydi. Bir xil odam bo'lsa bezbet bo'ladi. Mingta odamda oldida sharmanda bo'lsa ham tekis ketaveradi. Kimga qanaqa musibat berishni kim biladi? Robbimiz subhanahu va taolo beradi. Birodarlar, demak, mo'min bandaga berilgan musibat u shu bandani Alloh taolo o'zini eshigining oldiga olib kelmoqchi va darajasini ko'tarmoqchi. Alloh taolo bir mo'min bandasiga bir martabani bermoqchi, lekin amallari yetmayapti. Amallari yetmayapti. Shunda musibatni berar ekanda, boyaga musibat bilan nima qilib qo'yar ekan, darajasini ko'tarib qo'yar ekan. Agar nima qilsa, banda sabr qilsa, agar jazovaga tushsa-chi? Ey Xudo, men senga nima yozdim? Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? Bu umuman gunohi yo'q-da buni. Demak, gohida bir bandani, musulmon bandani, Robbisining huzurida martabasi baland bo'lishigini Alloh xohlaydi, lekin bandan amal yetmayapti. Musibatni beradi, sabr qilsa, Allohga qaytsa, darajasi nima bo'lar ekan? Ko'tarilar ekan. Alloh taolay aytadi, bu oyat faqat musulmonlar uchun. Astagfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Va albatta sizlarni xavfu xatar bilan, ochlik bilan, molu jon va meva chevalarni kamaytirishlik kabi narsalar bilan imtihon qilamiz. Balolaymiz, musibatga uchratamiz. Bog'ing quriydi, dehqonchiliging qurib ketadi, dard yetadi, kambag'al bo'lsan, xavotir keladi hayotingga. Bu sinov. Biron musibat qilga kelganida albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguchilarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un deydiganlarga xushxabar beringki, ular kimlar? Ulayka alayhim salavatu min robbihim va rahma va ulayka humul muhtadun. Shunaqa deydiganlar
ana o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordur. Ana o'shalar haq yo'lini topguchidirlar. Musibat kelganda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb sabr qilib rozi bo'ldimi? Mana shu odam to'g'ri yo'lda deyapti Alloh taolo. Qaysh qilgan gunohim uchun deyotgan emas. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Insonlar ustiga keladigan musibatda birinchisi mu'minlarning ustiga keladigan musibat. Bu musibat bandani Allohning eshigiga olib kelishligi uchun, martabasini ko'tarish uchun berildi. Ikkinchi musibat Allohning yo'lidan chiqqan, haqdan toyilgan fojirlarga beriladigan musibat. Bu ularni yo Allohga qaytarish, yo vayron qilish uchun berildi musibat. Bu endi boshqa toifa, bu musulmon emas. Bu iymondan uzoq odamlar. Musibatning uchinchi turi anbiyolarga beriladigan musibatki, bu ularni kamolotga yetkazishlik uchun berilgan musibat. Ulardagi mana shu komillikni kashf qilishlik uchun berilgan musibat. Anbiyolar iymon e'tiqodda. Ular haqda. Endi bularga nimaga sinov keladi? Xato qilmasa ham. Bularning darajasini ko'tarish uchun, komilligini kashf qilish uchun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Habibul Haq, Haq subhanahu va taoloning eng yaxshi ko'rgan bandasi Toifga chiqdilar piyoda. Toif ahli Rasulullohni masxara qildi. Haqorat qildi. Toshboron qildi. Bu boray tovonlardan qon oqdi. Nima uchun edi bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kamolatini ko'rsatishligi uchun. Uzotni nafsini, uzotni zotini komillikka yetaklashligi uchun. Mana o'sha toshboron bo'lib haydalganlaridan keyin o'tirib duo qildilar. Robbi illam yakun bika ghadabun alay fala ubali. Mana shu musibatda turibman, lekin menga g'azab qilmayotgan bo'lsa ham bo'ldi. Ya'ni sendan bo'lgan qo'rquvim hamma narsadan ustun. Bu narsaga parvo qilmayman. Rasulullohni kamolatini ko'rsatish emasmi shu? Lekin afiyataka avsa'li. Lekin afiyating, saqlashing menga kengroq dedi. Endi qarab turing. Musibat kelganda sabr qildi, komilligini ko'rsatdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Endi intiqom olishlikka Alloh taolo imkon berdi. To farishtalari keldi. Ya Rasululloh, agar xohlasangiz mana shu shahar ahlini ikkita tog' orasiga shunday bostirib tashlayman dedi. Sabr qilishlikda komilligini ko'rsatdi, endi avf qilishligida ham komil ekanligini ko'rsatdilar sallallohu alayhi vasallam. Bal arju an yukhrijallohu min aslabihim man ya'budulloha wahdahu la yushriku bihi shay'an dedilar. Allohdan ularning zurriyotlaridan Allohning yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan insonlarni chiqarishini umid qilaman dedilar. Payg'ambarlarning musibatlari ochish, kashf qilishlik, fojir fosiqlarning musibati qaytarishlik yoki vayron qilishlik, mu'minlarga kelgan musibat Allohning eshigiga olib kelishlik va darajasini. Qarang, musibatda nima ekanligini tushunganingizdan keyin musibat ham sizning foydangizga ekanmi? Shuning uchun bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'larmi deyapti Alloh taolo. Biz bildik, endi musibatni ham Allohga hamd aytib qabul qilamiz. Musibat kelganda insult olmaymiz. Pulimizdan ayrilib qolsak, mansabimizdan ketib qolsak, o'zimizni 10-chi etajdan tashlab yormaymiz. Mo'min odam bunday qilmaydi. Mo'min odam bunday qilmaydi. Mo'minning ustiga kelgan musibat Robbisi tomonidan kelayotgan tarbiya. Rob subhanahu va taolo musibat berar ekan, shu bandasiga bir maktub yollagan bo'ldi. Risola yollagan bo'ldi. Xabar yollagan bo'ldi. Shuning uchun birodarlar, musibat mo'minni tarbiyasi uchun. Mana risola dedik musibatda. Davlatlarning o'rtasida bir-biriga xabar, risola yuborishlik bor. Ba'zida bir mamlakat ikkinchi mamlakatga maktub ham jo'natmaydi, yozib. So'zda ham gapirmaydi, lekin risola yuboradi. Qanaqa qilib? Qo'shni mamlakatdan noroziligini bildirish uchun elchilarni chaqirib oladi. Bu xatam emas, gap ham emas, lekin bu harakat shunday harakatki, bu risola deyiladi ularga, paslaniya ularga. Noroziligini bildirish ularga. Yoki bo'lmasa qo'shni mamlakatning chegarasiga qo'shinini olib kelib qo'yadi, armiyasini. Bu ham so'z emas, bu ham maktub emas, lekin bildiruv, risola bu, xabar bu. Demak, mu'min bandaga Alloh taolo musibat berganda, Robbis tomonidan nima ekan unga? Risola ekan. Bir o'ziga kelib oling, ey banda, to'xtang. Haddingizni oshib ketyapsiz. Qarang, hadeb oyog'ingiz qayrilaveryapti futbolda. Bu nima degani? To'xtang-chi, mo pauzani bosing.
nima yo'nal bo'lyapti? Orqani qarayinchi. Bir xato kamchilik ko'payib ketib qolmadimi? Chunki birodarlar, nima ish sodir bo'lgan bo'lsa, Alloh xolodi bo'ldi. Alloh nimani xolagan bo'lsa, o'sha narsa albatta bo'ladi. Allohning xohish irodasi mutloq, komil hikmatga bog'liq. Komil hikmat esa mutloq yaxshilikka bog'liq. Aql inson, aql mu'min inson uni boshiga kelgan musibatni hikmatini anglay oladi. Tarsada bururdi otangiz. Zashto deysizlar? U ota sizni yaxshi ko'radi. U ne zashto urmaydi. Urdimi demak bir narsa bor. Kechgacha o'ylab yurasiz. Nimaga urdi ekan? O'zi yomon ko'radi-da shuning uchun urdi-da. Agar dushmaningiz sizni yomon ko'rgandan ursa tushunasiz. Yomon ko'rgan endi otangiz urdi-da sizni. Bir musibatni boshingizga solib qo'ydi. Chat mashinani olib qo'ydi qo'lingizdan. Kalitni ber dedi. Bak, piyada yurasan dedi. Bilasiz otangiz sizni yaxshi ko'radi. Bilasizki yomonlikni ravo ko'rmaydi. Jazo keldi. Istaysiz-a? Topsangiz yutdingiz. Agar topmasangiz yuraverasiz. Bir yosh bola otasiga aytdi. Dada dedi. Men maktabda o'qimayman dedi. Ota qaradi-da, bo'pti bilganingni qil dedi. Bola uchun bayram. Maktab yo'q, ertaman turish yo'q, dars tayyorlash yo'q, vazifa yo'q, mas'uliyat yo'q, kenglik, ozodlik. Har kuni o'yin kulgi, xohlaganini qiladi. Shunday bola ulg'aydi. Shu ota shu bolani shu gapi uchun jazolamasdan o'z holiga tashab qo'yib unga yaxshilik qilgan bo'ldimi? Demak, kelayotgan musibat nima ekan biz uchun? Xat ekan, xabar ekan, risolat ekan, bildirish ekan. Endi boyagi bola ulg'aydi. Katta bo'ldi, na ilm bor, na attestat diplom bor, na hunar bor, na uy bor, na xotin bor, na mashina bor, hech narsa yo'q. Endi mana shu bola alamda, norozilikdan otasiga nima deydi? Ey dada deydi. Nima gap o'sha yosh bola paytimda, shu gapni men gapirgan paytimda menga bir shapaloq urib yoki qandaydir bir jazoni berib turib o'qiysan demagan edingiz desa, haqqi bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Demak, birodarlar, biz ustimizga kelayotgan musibatlar bu qanaqa ko'rinishda bo'lmasin. Iqtisodiy mushkulami, salomatchiligimizga bir dard yetdimi, yoki bir qandaydir ishimiz yurishmayaptimi, bularda bari bizga berilayotgan tarbiya. Alloh xolamaydi bandasini, mu'min bandasini azoblashdi, qiynashdi. Lekin banda shunga loyiq ishni qilib bo'lganda, ta'lim bo'lish uchun nima qiladi? Beradi. Beshga kirgan bola sariq oldi, enasi ushlab turibdi. O'zi uxlamay uxlatar edi. Yemi yedirar edi. Kiyimi kiydirar edi. Shunaqa mehribon enasi doktorga olib ushlab turibdi. Haligi doktor opa ham nima qilyapti? Shu tomirini topolmay sayg'oryapti, sayg'oryapti, dod deyapti, tushunmayapti bola. Insonga kelayotgan musibat ham shunga o'xshar ekan. Tushunmaydi. Lekin shuni qilmasa sariq bo'lib o'ladi, jigar ishi o'ladi, sariq kasalga uchragandi bu bola. Shuning uchun birodarlar, Alloh Robbimiz, Robb subhanahu va taolo bizni yaxshi ko'radi. Bizga musibat berishni xolamaydi. Allohga keragi ham yo'q buni. Bu musibat biz uchun, chunki Rob tarbiyalar ekan. Alhamdulillahi Robbil alamin. Nechi marta aytamiz bir kunda? 30 marta aytamiz birodarlar. Endi bundan keyin alhamdulillahi Robbil alamin deganda Rob kalimasining ma'nosini tushunib olaylik endi. Xo'p, musibat keldi bir bandaga. Musibat to'g'ri kelgan musibat kelib qolmaydi. Qaysi ko'chada gunoh qilgan bo'lsangiz, shu ko'chadan musibat keladi sizga. Kibr qildingizmi? Alloh xor qiladi sizni. Haromdan pul topdingizmi? Shu harom mol tomonidan sizga musibat keladi. Farzandlarni tarbiyalab, Allohni tanitib, haqqini bermadingizmi? Farzandlar tomonidan keladi. Ya'ni qaysi ko'chada gunohga, xatoga yo'l qo'ygan bo'lsangiz, musibat xuddi shu ko'chadan keladi. Aytdik, Robbimiz kimga qanaqa musibat berishdi, o'zi yaxshi biladi. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Alloh taolo bizdan so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku,
biz sizler bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bekarga keldik deb o'ylayapsizlarmi? İkinci oyatni qarang. Ma asaba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Na yerga va na o'zlaringizga biror musibat yetmas, magar yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, lavhul mahfuzda bitilgan bo'lar. Agar inson mana biz hozir eshitdik, bu kelayotgan musibatlar biz uchun risolat ekan, bildiruv ekan. Agar shu musibatni nimaligini tushungan bo'lsa, shu musibatidan ham foyda chiqara oladi o'ziga. Tushunarlimi? Musibatidan o'ziga nima chiqaradi? Foyda chiqaradi. Boshimizga nima kun kelsa, birodarlar, biz musulmon sifatida nima deymiz? Albatta buni hikmati bor deymiz. Shu palonchi mashinani olaman dedingiz, sotilib ketib qoldi. To'kinchi mashina olamiz dedingiz, ulgimay qopsiz. Jazavaga tushmaysiz. Nima deysiz musulmon sifatida? Nima deysizlar? Va, olganimda zo'r bo'lardi. Monchaga klientim bor edi. Yeta olmadingizmi? Aytingki, buni hikmati bor orqasida. Qalbingiz nima bo'lmaydi? Jazavaga tushmaydi, qalbingiz xotirjam turadi. Bu faqat mu'minda bor bu narsachi. İş yürüşüp gelse hem hatırcam, iş yürüşmese hem hatırcam. Boy bol yaşasa hem yutu uğradı Müslüman, kembağal bol yaşasa hem yutu uğradı Müslüman. Sağ bol yaşasa hem kesin çünkü her bitti günü gelme deydi, elhamdülillah deydi. Bu işte arkasında ne var? Hikmeti var deydi. Ha? Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam'a kıssası yakaladık. Hızır aleyhisselam teşrif koydu, Musa aleyhisselam'a yetiştiğin dedi. Hikmetini ettik eyin. Bu kema, miskin adamların kemasıydı. Tirishligini shu bilan o'tkazib yuruvdi. Narigi sohilga borganda shu sohilda podshohi kemalarda hammasini nima qilyatuvdi? Kemalarni tortib qo'yatuvdi. Endi kemani tortib qo'ygani keluvdi podshoh odamlari kema teshik ekan. Ay teshik kemani nima qilamiz dedi? Bu musibat foydasiga bo'ldimi? Shuning uchun birodarlar musulmon odam qanaqa ish bo'lsa uning ustida albatta buni nimasi bor? Hikmati bor deydi, xotirjam bo'ladi. Insult ham bo'lmaydi, davleni ham bo'lmaydi. Zaman iki gün derken adamlar, ayrım adamlar zaman iki gün. Bir gün seni faydenge, bir gün seni zararenge. Özü hayat şuna kadar eken. Bu notoru düşünce. Çünkü seni üstünge keken fayda Allah'a fazla buldu. Senge keken mükafat Allah da olanı terbiyesi buldu. Özü hayat şuna kadar. 15 gün deyip olsa 15 gün deyip. Sen hayatta şuna kadar buluşunu kütüme. 15 gün olmaz 30 gününü yarık buluşuna hareket kıl. Sen özü 30 günlüğünün zulmat buluşuna sebep işlerde kılıyorsan yani Allah-u Teala 15 gün yarakını nima kılıyapken eğer Allah-u Teala Kur'an'da şu mazmunda ayet var bandalarını kıyken günahlarına onu da ceza verse yeryüzünde şinasını kaldırmasıdı. Bandalar 31 gün olmaz 32 gün karanlığı zulmat gibi haklıyor özü. 15 gün yarak olsa 15 gün karanlığı deptirip şu karanlığını yarak kılıçlıkla sizi hareket kıldırışı onunla tosadı. Sen o degenin bilen bu degenin bilen bari bir moladı. 15'i karanlığı 15. Ona kıymaz. Üstümüzde yarık gün gelirken bizi Allah'a fazla. Üstümüzde karanlığı gün gelirken bizi bizge bergen terbiyesi. Şu günah mahsiyette etiyatı olaylık. Ayda 30'u bizge ne mal uğradı? Yarık bol uğradı. Demek özümü kolum deyken bu nasıl? Şimdi hem yok zor olsa musibet kese boya gider aca. Birinci musibet etti ki o. Özünü eşiğini aldı yap geliş. Hata bol yatıyordu. Ve ne miydi? Kötü arışıdı. Allah Teala'nın Arrab ismi bize bana şuna sana talim verelim. Müslüman kişi musibetlerini, hikmetini anlayışta Kur'an tafsirine suyanadı. Mütehassıslarının fikriyle, tahlilçilerinin fikriyle, profesyonellerde maslahatı gelmez. Musibet buldu, bunu düşünüşlüğü de Kur'an'a kaytadı. Bir iş boyandan ki, o bu boyandan ki, hem esli. Özü mündeyi kılıçlık kere gidi. Eğer mündeyi kılıçlığımızı buna kadar boğmazsıdı. Özü mündeyi kısak, mündeyi bol aradı. Özü, bu boğandan ki hemen esliydi. Hani düşman karşısında batır köpeğe degen daha. Şimdi uladı fikri, tahlilleri ya doğru ya na doğru. Ama bol ötken musibette, tahlil kılıçlık, düşünüşlük de Kur'an'a suyansak, bizi kulasamız doğru buladı. Vakıya hadiselerini, hikmetini düşünüşte, sırrını anlayışta, ulardan ibrat alışta Rabbisini kitabıya suyanadı ve bana şu narsa Müslüman da başkalarından acıratadı. Estağidu billah.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Mana musibat keldi bir qavmga, orzur edi hayoti. Keyin musibat keldi. Alloh taolo aytayapti nimaga kelganini. Alloh bir shaharni misol keltirur. U tinch, sokin shahar edi. Har tomondan rizq ro'zi bekami ko'z kelib turar edi. Bas, qachonki u qavm, u xalq Allohning ne'matiga noshukurlik qilgach, Alloh u shahar aholisiga bu hunarlari, kufr isyonlari sababli ocharchilik va notinchlik balosini tottirib qo'ydi. Ana zo'r edi, yomon bo'ldi. Nimaga yomon bo'ldi? Allohga nonko'rlik qilganligi uchun. Noshukurlik qilgani uchun. Allohning ne'matlariga nonko'rlik qilganligi uchun. Mana bo'ldi shunaqa. Demak, biz ham shunaqa. Hayotimiz zo'rmi? Noshukurlik qilgan paytimizga biz musibat keladi. Chunki Rob subhanahu va taolo bizni shu bilan tarbiyalaydi. Ajibki, Qur'on Karimda lafz va ma'no jihatidan musibat haqida so'z ketadigan oyatlarning soni bitta emas, ikkita emas, 100 ta. Chunki musibat hayotimizda bor-da hammamiz. Qaysi darajada musibat bor? Shu haqida Qur'on bizga oyatlar nozil qildi, undan xulosa olishligimiz uchun. Hikmatda aytilinadi: Rubbama a'toka fa mana'aka va rubbama mana'aka fa a'toka. Juda ham nozik narsa, diqqat qilinglar. Ehtimol senga bir narsani berib turib mahrum qilib qo'ygandir. Ehtimol mahrum qilib bir narsani berib qo'ygandir. Ehtimol berib turib mahrum qilib qo'ygandir. Ehtimol bermasdan mahrum qilib bir narsani ato qilgandir. Masalan, ikkita odam biznes qiladi. Misol, tijorat qiladi ikkita odam. Palon mamlakatga borib biznes qilib kelish uchun vizaga topshiradi. Ungacha madde tijorat yurgizib turadi, bittasini ish yurishib yetib qoldi. 5000 dollar pul topdi o'sha oyda. Bo'ldi, men bormayman dedi, qoldi. Ikkinchisi ketdi. 2 oy ishladi, 50000 dollar ishlab keldi. Birinchisiga 5000 dollar berib turib, man qilib qo'yibdi o'zi asli. Ikkinchisiga shu 5000 dollarni ma'da bermasdan nariyada 10000 dollar beribdi. Shuning uchun bilmaysiz, sizga bergani u berganimi yo man qilganimi? Siz bilmaysiz, sizni man qilgani, bu man qilganimi yoki berganimi? Yaxshi ham bo'lmaganimi? Manaqa bo'pti. Lekin o'sha vizani bermaganda nima qilgansiz? O'sha restda men bor edim, o'z samolot deydi. Yomon kuyib ketibdi deydi. Lekin nima qilgansan banda sen? O'sha viza chiqmaganida, o'sha samolotga chiqa olmaganingda. Aytyapmiz-ku. Nima ish bo'lsa biz ustimizda, nima deyishimiz kerak ekan? Bu ishni orqasida bir hikmati bor. Mashi gap doim tursin tilimizda. Buni bir hikmati bor deysiz. Xotirjamsiz. Aptekaga ham yurmaysiz, valakardini ham ichmaysiz, inapulini ham ichmaysiz. Demak, ehtimol senga bir narsani berib turib mahrum qilib qo'ygandir Robbing. Ehtimol mahrum qilib turib bir narsani nima qilgandir Robbing? Berib qo'ygandir. Demak, mana shu mahrum bo'lganingni hikmatini anglasang, mana shu mahrum bo'lganing bir narsaga ega bo'lganing kelib chiqadi. O'z-o'zidan siqilishdan, o'ylanishdan, tushkunlikka tushlikda qutulasan, balki nima qilasan? Xursand bo'lasan. Alloh subhanahu va taolo bandalarni azoblashdan behojat. Astaydu billah. Avalamma asobatkum musibatun qad asobtum mithlayha qultum anna hadha Qul huwa min indi anfusikum. Musulmonlar Badrda, Badr g'azotida ulkan g'alabaga erishdi. 314 ta musulmon 1000 ta mushrikning ustidan g'olib bo'ldi. 70 ta mushrik o'ldi, 70 ta mushrik asir tushdi, juda katta bir g'animatlar qo'lga kirdi. Endi Uhudda mag'lub bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rsatmasiga xilof ish qilganliklari uchun jangda avvalida musulmonlar 8 marta, 9 marta bayroqni yiqitdi, mushriklar qochib ketdi. Endi musulmonlarning orqa tarafini himoya qilib turish kerak bo'lgan kamonchilar tushib ketdi, itoatsizlik qildi, osiylik qildi, g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Alloh taolay aytadi: "Ey mu'minlar, agar sizlarga bir musibat yetsa Uhud kunida, sizlar Badr jangida unga 2 barobar musibat yetkazgan edingiz. Endi musibat kelgandan keyin bu balo qayerdan keldi deysizmi?
Ey Muhammad aleyhisselam, ayting, bu musibet mağlubiyat. Öz kılmışlarınızdandır. Kaydan geldi musibet? Özünü kıyan şidan. Demek, buralar anık işan eylik. Bu kainatta halıkı, Rabbimiz Azze ve Celle, bizi azablaştığından beyhacat. Allah Teala'ya hiç nesine gereği yok. Allah Teala'ya bizi ibadetimizi hem gereği yok, bizi azablaştığı hem gereği yok. Allah bu nesilada hamasından beyhacat boyan zor. Bazı bu adamlar, dinge zor amal kılıyor, dinde bir yakşı bol edip durur, özünü kıyneydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karadılar, bir kar adam, ikide yaş adam yelkesi asılı alıp, zorla kademini sordurup getirdi. Resulullah bunu mu dediler? Açtı ki bu kişi hacge piyada yürüp baraman dem nazar kıyanakken. Peygamberimiz dediler, İnna Allaha la ganiyyun an ta'dibihi nefsehu falyerkab. Allah Teala ya bu özünü kıyneşini gereği yok. Büyürüyle bu nasıl minvasın dediler. Çünkü nafil ibadetlerde kılıp kişi özünü meşakkatke koyarken bu adam hata kılıyordu. Allah Teala sizi azablaştıydı, herkes halamıydı. Tavhid ayetleri. Allah Teala'nın Rab ismi hakkında ders kıyan bulduk. Rab, parvardigar, murabbi, terbiyat gününde, terbiye kılıkçı. Eğer Rabbimizin kimliğini tanısak, bizi kalbimizde her kandaya musibet, hatırcamlıydı payda kıladı. Kursan günümüzde hem hatırcamımız, musibetli günde hem. Estağfirullah. Ma asaba min musibetin illa bi iznillah. Kimge kanaka musibet yetmeseken, elbette o Allah'ın izni bilen yetti. Allah hahlodu yetti. Ve ileyhi yurca'ul amru kulluhu, fe'buduhu ve tevekkel aleyh. Barcha işler onun özüge kaytarılır. Bas onge ibadet kılın ve özüge suyanın. Bizi kalbimizi hatırcam kıl yaptı Allah. Men etken boladı de yaptı Allah Teala. Sen ibadet kıl menge suyan de yaptı. Hani büyürüşten, ibadetge büyürüşten aval bildir yaptı. Kalbimizge tasken beri yaptı. Sen oylama işine sana. Meni aytganim bo'ladi deyapti Alloh taolo. Shuning uchun xotirjam bo'lib ibodatingni qil, meni o'zimga suyan. Ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. O'rmalagan narsa borki, barchasi u zotning qo'l ostidadir. Va ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Biron bark shohidan uzilib tushmas, magar u bilur. Birodarlar, bu faqatgina iymoni bor odam bu narsani idrok qiladi. İmanı bor adam bunu anglaydi. Qaytarib aytaman. Bu musibatni sizga foyda ekanligini, orqasida hikmati borligini, sizni manfaatingiz uchun ekanligini anglashlik, tushunishlik faqat iymoni bor odamga berilgan. Shuning uchun musulmonlarni Alloh yaxshi ko'rsa, nimaga xor bo'lyapti deb tushunmayotganlar, sen namoz o'qilmaga kambag'alsan deydi. Mana men namoz o'qimasam ham zo'rman deyapti. Tushunmayapsanmi shu nimaga kambag'alligini? Bu musibat tushunmayapsanmi? Demak iymoning yo'q seni. Çünkü imanı adam idrak kıladı buna sana. Allah ki iman keltirgen kişi yine özünün üstüne gelgen musibetinin hikmetini engelleydi. Her bir musibetin ortada hikmet var. Eğer o insan bana şu hikmetini engellese, mahrum buluşluk, o için aynı ata kılışı eğlenedir. Eğer üstüne gelgen musibette nimeligini düşünse insan, mahrum bugün günü özü aslı bir nesige yege bugün yine engelleydi. وَاَلَّوْ اِسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَاَسْقَيْنَاهُمْ مَاً غَدَقَا. Elbette eğer ular doğru yolda üstü var turganları da, elbette biz onlarını mol yağmur bilen suvargen bulur edik. Şimdi kurgakçılık verdi mi? Demek hak yolda üstü var turuşmaktı. Kurgakçılık geldi mi? Demek Allah'dan uzağa bulup kapsalar. Şimdi ne bakılıyorlar? Kaytıyorlar. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Dersimizin nihayesi. Eğer o kışlaklarının ahli iman keltirip takvadar bulgenleri deydi, elbette biz onlarga osmon yerden barakat darvazalarını açıp koygen bular edik. Xulosa, insan özünün üstüge kerekken musibetlerini Allah Teala'nın Ar-Rab ismiga bağlay olsa, kalbiga kirgan Qur'oniy nur bilan ular haqida fikr qilsa, shunda u kelayotgan musibatlarning hikmatini anglaydi, tushunadi, shunda mahrum bo'lishlik ato qilishlik degani ekanligini anglab yetadi.
o'ngga qaraysizmi, chopga qaraysizmi, albatta bir baloga, musibatga uchragan odamlarni ko'rasiz. Oh-vohlar, ko'z yoshlar, turli vodiylarda jabrdiydalar. Ana shu musibatlarga oxirib yashayotganlar ham bor, shu musibatga sabr qilib Allohdan ajr umid qilayotganlar ham bor. Agar birodar ustingga bir ko'ningga yoqmaydigan musibat keladigan bo'lsa, molingami, joningami, xullas musibatga duchor bo'lsang, bilginki, sen bu musibatingda yolg'iz emassan. Agar yaxshilab atrofingni qaraydigan bo'lsang, seni ustingga kelgan bu balo, musibat, qiyinchiliging ancha muncha odamlarga kelgan musibatdan oldida ancha yengil. Chunki yillar davomida o'ngga chopga og'darilib to'shagidan tura olmasdan alam bilan dottib yashayotganlar bor yillar davomida. Uzoq yillar davomida quyoshni nurini ko'rmasdan zindonda, qamoqxonalarda yashayotgan mahbuslar bor. Qancha-qancha odamlar bitta avariya tufayli hamma farzandlarini ajrab qolganlari bor. Shuning uchun ustingga bir musibat kelgan bo'lsa, atrofingga qara. Shunda seni musibating hech narsa emas. Seni musibating ancha-muncha odamdagidan yengil ekanligini ko'rasan, ibrat olasan. Bilishimiz kerak bo'lgan aniq bir haqiqat shuki, birodarlar, bu dunyo mashaqqat, mehnat, musibat hovlisi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ad-dunyo sijnul mu'min va jannatul kafir." Bu dunyo mu'min uchun qamoq. Kofir uchun esa jannat. Mu'min yaxshi yashasa ham qamoq bu dunyo bu uchun. Kofir bu dunyoda yomon yashayotgan bo'lsa ham bu uchun jannat. Nima uchun? Mu'minni kutib turgan jannatini oldida bu dunyo har qancha zo'r bo'lmasin qamoqqa o'xshab qoladi. Endi kofirni oqibatda jahannamda kutib turgan holatiga taqqoslasangiz, bu dunyo har qancha qiyin bo'lmasin uchun jannat o'rnida bo'ladi. Payg'ambarimiz hadislar doim biz esimizda tursin. Mu'min uchun bu dunyo qafas, kofir uchun nima? Jannat. Astaydu billah. Va tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim va darabna lakum al-amsal. Qasrlar bor, kunduzlar odam bilan to'ldir, kechga borib huvlab qoladi. Odamlar bor, o'zini davrida kuch-quvvatga to'lgan, mol davlati serob, obro'yi o'rnida, farzandi ko'p, bir muddat keladi hammasidan ajrab qoladi. To'satdan o'lim, faqirlik, musibat keladi. Va tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim va darabna lakumul amsal. Alloh azza va jalla aytibdi, axir ularni qanday halok qilganimiz ham sizlarga ma'lum edi. Biz sizlar uchun qanchadan qancha misollar keltirgan edik. Musibat keladi. Ustingga kelgan musibat, birinchi bilishing kerak bo'lgan narsa shuki, ustingga kelgan musibat Allohning izni bilan bo'ldi. Bu bizning e'tiqodimiz. Alloh xohlamaganida shu musibat kelmas edi. Ikkinchidan, ustingga kelgan bu musibat o'zingni fe'ling tufayli keldi. Ma asobakum min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Nima musibat kelsa, o'zing qilgan ish tufayli keldi. Ya'ni men ko'p qilgan xatolaringni jazosini bermasdan kechiraman, deyapti Alloh taolo. Ikkinchidan, bu musibat o'zimizning fe'limizdan keldi. Uchinchidan, mana shu musibat sodir bo'lishigidan avval Lavhul Mahfuzda bitilgan edi. Chunki ana shu aqida darslarimizni o'qiganmiz, Alloh taolo qalamni yaratdi, yoz dedi. Nimani yozaman dedi qalam. Hali osmonni yer yaralmay 50 ming yil avval bo'lyapti bu ish. Osmon yer yaralmadi, 50 ming yil avval Alloh qalamga yoz dedi. Nimani yozaman dedi? Maqodira kulla shay. Mana shu borliqda bo'ladigan hamma ishlarning taqdirini. Shuning uchun bu ustingga kelgan musibat haqidagi tasavvuring to'g'ri bo'lsin. Tasavvuringni tuzatib ol. Chunki seni mana shu hayot haqidagi fikring, o'ying, tasavvuring qanday bo'lsa, hayoting shunga yarasha bo'ladi. Qaytarib aytaman. Bu hayotda bo'layotgan ishlar haqidagi tasavvuring, bu hayot haqidagi o'lchov tushunching to'g'ri bo'lgandan keyin hayoting to'g'ri bo'ladi. Nimaga do'rasan? Nimaga do'rasan? Ha, men manaqa bo'lsam ham mana bo'lyapti-ku. Ha, palonchilar anaqa bo'lsa ham manaqa bo'lyapti-ku. Mana shu tasavvurni noto'g'ridan kelib chiqadi. Agar ustingga kelgan bir balo musibat haqida tasavvuring to'g'ri bo'lsa, bu musibat seni baxtsiz qilmaydi. Agar ustingga kelgan musibat haqida tasavvuring noto'g'ri bo'lsa, bu musibat seni baxtsiz qiladi. Ikkala holatda ham musibat turibdi ustingda.
musibat haqida to'g'ri fikr qanaqa bo'ladi? Musibat keldi. Mo'min odam bu musibatga ikki xil qaraydi. Birinchisi, bu musibat meni o'zi qilgan xatoyim, kamchiligim uchun keldi. Mendan xato o'tdi, Alloh taolo bir musibat deb berdi, shu bilan shu xatoyimni kafforat qiladi. Banda Allohga tavba qilmay qo'ysa, gunohlari ko'payib ketsa, Alloh yaxshi ko'rsa bitta balodi berar ekanda, bitta qilgan xatosiga bitta jazoni berib turib, bu yerda yana 10 ta gunohini Alloh taolo gunohini kechirib tashlaydi. 10 ta gunohni o'chirib tashlaydi. Demak, musibat kelgandagi birinchi fikrimiz qanaqa bo'ldi? Qilgan gunohlarimga kafforat bo'ldi deydi, Allohga hamd aytadi. Ikkinchi qarash darajasini, martabasini ko'tarish uchun bo'ldi. Ya'ni musibat keldi, qaradingiz, bildingiz, onangizni xafa qildingiz, palonchining haqqini yeb qo'ydingiz, palonchini urdingiz, palonchini xullas bir xatoingizni topdingiz, shunga kafforat bo'ldi dedingiz. Endi ikkinchi holatda unaqa ishingiz yo'q bo'lsa ham keldi. Shunda ham yutuqdasiz. Chunki Alloh taolo sizni darajangizni ko'tarishni xohladi. Qaytarib aytamiz. Ustingga kelgan musibat haqida tasavvuring to'g'ri bo'lsa, bu musibat seni baxtsiz qilmaydi. Birodar, o'zingni o'rgat sabr qilishlikka. Tuyani ham eplab tosh ustiga ham cho'kishlikka o'rgatar ekan odamlar. Tuya toshga cho'kmas ekan, oyog'i botadi, lekin shunga ham o'rgatsa bo'lar ekan. Ayiqni valasaft minishga o'rgatishyapti. Ma'qulmi? Jazavaga tushsaz ham, rozi bo'lsiz ham, shukr qilsiz ham musibat keldi. Shuning uchun birodar, ustingga bir musibat keladigan bo'lsa, atrofingdagi odamlarga taqqoslab ko'r. Sendan avval yashab o'tgan ko'p odamlar bor. Ularni mashaqqatlarga tenglab ko'rgin-da, shunda seni baloying hech narsa emasligini tushunasan. Ahvoling yengilligini, holating og'irmasligini tushunasan. Shunda Allohga hamd aytasan, qo'lingda qolgan yaxshiliklar uchun Alloh taolaga shukr keltirasan. Qo'lingdan ketgan narsa uchun savob umid qilasan. Shuning uchun birodar, atrofingda balolangan odamlarni qaraginda, ularni holidan ibrat olgin. Ishing yurishmayaptimi? Ozgina qarzing bor, uzolmayapsanmi? Tomni yopolmayapsanmi? To'yga pul yetkazolmayapsanmi? Musibatmi bu? Ayrim yurtlarda urush, birodarlar. Ocharchilik, yana boshqalarda suvsizlik, qahatchilik, tinimsiz tabiiy ofatlar bo'lib turibdi. Agar ularni holiga qaraydigan bo'lsang, seni ishing yurishmayotganligi hech narsa emas. Ma'qulmi? Shuning uchun har safar aytamiz, dunyo ishlarida, dunyo matohi ishlarida o'zimizdan holi xarobroq odamga qarasak, shukr keltirmay ilojimiz yo'q. Biz qaysi tomonga qarashni bilishimiz kerak. Mana endi insonning ustiga bir musibat kelgan bo'lsa, mana shu musibatini yengil qiladigan omillar bor. Birinchidan, mana shu musibatga agar sabr qilib, shukr keltirib, rozi bo'lsang, Alloh senga ajr beradi, musibatini yengillatadi. Ikkinchidan, o'ziga o'xshagan musibat egalaridan ibrat olish. Qarasa, bunaqa musibatda bitta o'lmas ekan. Ko'pchilik kuyib tupuliga dollar almashuvdi. Bitta senmasda kuygan. Senga o'xshab shu musibatdan aziyat chekkanlar ko'p. Yolg'iz emassan, yengillatadi. Uchinchidan, senikidan ko'ra kattaroq musibati bor odamni qarab turib, "Ha, meniki kichkina, uni oldida" deysan. To'rtinchidan, mana shu musibat seni Robbingni eshigiga obordi. Qarang-da, musibat sizga Robbingizni eslatdi. G'aflatga tushib qolyapsiz, Allohni eshitib o'rgandingiz. Tishingiz og'rib kechasi uxlamaganingizda Alloh deysiz. Abdushi Alloh deysiz. Ha, tishingiz og'rimagan paytda uxlayverardingiz. Shunday emasmi? Demak, to'rtinchidan, bu musibat senga kim eslatdi? Allohni eslatdi. Beshinchidan, bu musibat seni diningda emas, iymoning salomat. Chunki mu'min odam uchun eng qadrli, qiymatli narsa bu uni iymoni, uni dini. Fala tajal musibatana fi dinina. Parvardigor musibatimizni dinimizda qilib qo'ymagan. Iymonimiz salomat bo'lsin. Har qancha musibat bo'lsa sabr qilamiz, har qancha qiyinchilik bo'lsa ko'taramiz, bitta o'lsak qutulamiz bu dunyoda musibatidan. Ammo dinimizda qilmagan. Dinimizni yutkizib qo'ymaylik. Oltinchidan, kengchilikda yurib Allohni esdan chiqarib qo'ygandan ko'ra mana shunaqa musibatga uchrab turib, Allohni eslab turganing yaxshi. Ma'qulmi? Hamma yo'g'iz 5 bo'lsa Alloh deymiz, aytyapmiz-ku mana. Kengchilikda yashab Allohni unutib qo'ygandan ko'ra, ancha-muncha musibatga uchrab turib, Alloh deganing sen uchun yaxshi. 7-dan,
Üstünge kegen musibatı ketkizişlikke sende hiç kanaka çara yoğuluyene tan alışın. Allah yazgen eken mi? Demek bu oldu şunasa. Yine musibat kegenden ki yine mi hilen kalad dese şu hile kımaslik. Sekizinciden ve bunların hamması Allah Ta'ala'nın ihtiyarı olan bol ekeni gene bilişin. Şu sekizde amılda bir katar eslatı koysan üstünge kegen musibat ne mi boladı? Yengil boladı. Estağfirullah. وَعَسَا أَنْ تَقْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَا أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ Zaten sizler özünüz için yakşı bulgenlerseniz yoktırmasınız ve siz için yaman bulgenlerseniz yakşı görüşünüz mümkün. Allah bilir, sizler bilmezsiniz. Sen yaman da böyleyken şu musibette senge fayda var. Rabbin şunu yazdı mı? Razı bol, şükür keltir. Hamdayd. Allah Ta'ala ondan kelib senga yaxshiliklarni ato qiladi. Bu masalada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam siz bilan bizga birodarlar yorqin namuna. U zot sallallohu alayhi vasallamni ustlariga ichiga chavolan tashlashdi. Sajda qilib turganlarida kelib bo'yinlarini oyoqbonni ezishdi. Tovonlari qonadi. Yuzlari yorildi. Iqtisodiy qamalda qolib ochlikka duchor bo'ldilar. Makka'dan quvildilar. Tishlari sindi. Pokiza ayollarga tuhmat qilindi. Uhudda 70 ta sahobasi shahid bo'ldi. Biru ma'una fojiasida xiyonat bilan 40 ta qori sahobasi qatl qilindi. Rasululloh o'zining 7 ta farzandidan 6 tasini o'zi qo'li bilan ko'mganlar. Bitta farzandi yo'qotsa ota-ona uchun qanchalar katta musibat. 7 ta farzandidan 6 tasini Rasululloh o'zining qo'li bilan ko'mganlar. Musibatmi? Qornini ochligini qattiqligidan bitta emas ikkitadan tosh balab yurgan Rasululloh. Shoir, kohin, munajjim, majnun degan tuhmatlarga duchor bo'ldi. Lekin hammasiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rozi edi, shukr keltirdi, qanoat qildi. Alloh taolo najotni berdi. Albatta bularni bari katta ulkan sinov imtihon edi. Biz ustimizga bir musibat kelsa, Rasulullohning ko'rsatmasi turibdi bizga. O'zot aytadilar, biror taylarda ustingizlarga bir musibat kelsa, meni vafot etganimni eslanglar. Shunda shu musibati yengil bo'lib qoladi. Chunki Muhammad alayhisalomning vafoti siz bilan biz uchun eng katta musibat. Bu musibatda oldida boshqa musibatlar hech narsa bo'lmay qoladi. Shu narsani eslat o'zingga birodar. Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan avval yashagan anbiyolar. Ularga musibatlar kelmadimi? Zakariya alayhisalom qatl qilindi. Yahya alayhissalom so'yildi, Musa alayhissalom suv yoqizildi, Yusuf alayhissalom quduqqa tashlandi, keyin tuhmatga qolib qamoqda o'tirdi, Ibrohim alayhissalom o'tga uloqtirishdi. Bu koinotning sunnati ekan. Bu hovli, bu dunyo hovlisi mehnat mashaqqat hovlisi ekan. Doimiy suratda bir huzur halovat, doimiy suratda kengchilik bo'lishi mumkin emas. Agar shunday bo'lishi mumkin bo'lganda payg'ambarlar chiqqasi bir mashaqqat chekmagan bo'lardi. Salaf solihinlarning yo'llari ham shunaqa bo'lgan birodar. Umar ibn Xattob mehrobda turganda xanjar urildi. Usmon ibn Affon 80 dan o'tgan oqsoqol Qur'on o'qib o'tirgan joyida qatl qilindi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu masjidga kirganda boshiga qilich urildi. Qancha imomlar qamchilarga duchor bo'lishdi. Qancha oriflar, ulamolar qamoqqa olindi. Qancha bir taqvodor insonlar tuhmat bo'xtonga qoldi. Imom Buxoriy zotlar yurtiga sig'may qoldi. Astagfirullah. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina halaw min qablikum massatuhumul ba'sa va darra va zulzilu. Yoki ey mu'minlar, sizlardan ilgari o'tgan zotlar ibrati sizlarga kelmay turib jannatga kirishni o'yladingizmi? Avvalgilarga sinov kelgandek sizlarga ham keladi. Ularga balo va musibatlar ustma-ust kelib, shunday larzaga tushgan edilar. Demak, musibat keladi. Kishini dinida qanchalar salobati katta bo'lsa, iymoni qanchalar quvvatli bo'lsa, imtihon, sinov, musibat shunga yarasha keladi. Iymoni eng quvvatli bo'lgan, salobatli bo'lgan kishilar anbiyolarmidi? Sinovlarning ham eng qiyini shularga kelgan. Inna hada lahuval balaul mubin dedi Alloh taolo Ibrohim alayhisalom qissasida. O'g'lini yerga yotkizib so'yishlik buyurildi. Mana imtihonda eng qiyini shu edi. 85 ga kirganda ko'rgan bir dona bolasi 12-13 ga kirib yoniga kirib qolgan paytda olib chiqib turib qo'ling bilan so'yasan dedi Alloh taolo.
Rabbin senga shu kunni ixtiyor qildimi? Sen ham ixtiyor qil. Musibatingga sabr qil. Shu kunda Alloh taqdir qildimi roziman degan savob umid qilgin. Ustingga kelgan balolarni atrofingdagi odamlarni ustiga kelgan balolarga taqqoslab ko'r. Bu dunyoda sendan avval yashagan odamlarni musibatiga taqqoslab ko'r. Tenglashtirib ko'r. Shunda sening ustingdagi musibatlar hech narsa emasligi ma'lum bo'ladi. Shunda Allohga hamd aytasan. Robbing seni qo'lingda qoldirgan boshqa yaxshiliklar uchun shukr keltirasan. Qo'lingdan ketgan narsalar uchun esa savob umid qilasan. Banda ishlarining oqibati haqida yaxshi gumonda bo'lsa, har bir ishida Allohga suyansa, nimaga erishadi? Allohning himoyasiga, homiyligiga, rioyasiga, qo'llashiga va madadiga. Va man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bu odamning hamma ishi Allohning qo'lida. Ibrohim alayhissalom juda ham katta o'tinni to'plab gulxan yoqishdi. Ibrohim alayhissalom oyoq qo'lini bog'lab o'tga uloqtirishdi. Havoda uchib ketyapti. Shunda Jibril alayhissalom keldi-da, "Alaka haja ya Ibrohim? Ibrohim, menga bir hojatingiz bormi?" "Ha, ushlab ushlab qoling," demadi. U sekundlarda bo'lyapti bu ish. Havoda gaplashyapti buni. Uchib ketyapti, hozir yarim sekundda tushadi o'tga. "Sizgami?" dedi. "Sizga hojatim yo'q. Robbimga hojatim bor, ammo Robbimga aytishni hojati yo'q," dedi. "Hasbunallohu va ni'mal vakil," dedi Ibrohim alayhissalom. Alloh taolama dedi, "Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim." "Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'ling," dedi. Nima uchun? "Hasbunallohu va ni'mal vakil" degan uchun. Mushriklar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni va sahobalarni qo'rqitib odam yuborishdi. Katta qo'shin ustilarga to'planib kelyapti. Bu Uhud g'azotidan keyinlar, 3 kun o'tib. Rasulullohni qo'rqitgani, sahobalarni qo'rqitgani odam yuborganda Rasululloh aytdilar: "Hasbunallohu va ni'mal vakil." Bizga Allohning o'zi kifoya, u vakillikka o'ta loyiqdir. Natija qanaqa bo'ldi? Shu oyatni davomini qarang. Fanqolabu bi ni'mati minallohi va fadl. Bas ana shu yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mati va fazli bilan qaytdilar. Birodar, hasbunallohu va ni'mal vakil deyishni o'rgan. Yuragingdan chiqsin. Ishonib turib ayt. Odam bolasi dunyoda yashar ekan, albatta xavotirga, mashaqqatga, vahimaga, qo'rquvga duch keladi. Bularning hammasini oldida sobit turishlikka insonda toqati yetmaydi, chunki inson ojiz, inson zaif qilib yaratilgan. Va xuliqal insonu zaifa. Inson ojiz qilib yaratilgan. Demak, inson ojiz. Ammo u Robbiga tavakkul qilsa, Alloh meni qo'llaydi deb iymoni komil bo'lsa, ishini Allohga topshirsa, holi tamomiy yaxshi tomonga o'zgaradi. Kelayotgan qo'rquvlar, hodisalar, voqealar, harakatlar bandani ezib qo'yadi. Shunda unga bitta yo'l qoladi. Hasbiyallohu va ni'mal vakil deydi. Meni hisobim Allohning qo'lida, u naqadar zo'r vakildir. O'zi shu qabr musibat tayda qolgan odammi, boshqa nima chorasi ham bor? Nima chorasi ham bor? Agar birodar haqiqiy mu'min bo'ladigan bo'lsang, yolg'iz o'zini o'ziga suyan. Alloh taolay aytibdi: "Va alallohi fatavakkalu in kuntum mu'minin." Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohni o'zigagina suyaninglar. Akangizga emas, tanishingizga emas, pulingizga emas, qandaydir kuchliroq aloqalaringizga emas, Allohga suyaning. Agar mu'min bo'lsangiz, shart qo'yibdi: "In kuntum mu'minin." Agar mu'min bo'lsanglar. Mana tarixni qarasangiz, Allohga tavakkul qilishlikni misollari to'lib yotibdi. Allohga haqiqiy tavakkul qilganlarda Alloh qanday qo'llaganini qarang. Hojar ona emizilik Ismoil o'g'li bilan Bakkada qoldi. Ibrohim alayhissalom qo'yib ketdi, Allohga tavakkal deb qoldi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Hojar ona. Ojiz ayol. Qo'lida emizilik bolasi. Hali Makka shahri yo'q, sahro. Shunday qo'yib ketaverdi. Qolaverdi. Idan lan yudayana. Alloh bizni zoya qilmaydi dedi. Nima berdi Alloh taolo Hojar onaga? Zamzamni berdi. Muso alayhissalom onasi, u ham ojiza zaif ayol. Fir'avn hukm qilgan, Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il bolani, o'g'il chaqaloqni so'yilsin.
istab yurib uymuyur soyishgan. Qanaqa bir sharoiti bor, qanaqa bir chorasi bor bu ojiz ayolni. Daryoga borib, sevatga solib oqizdi. Hasbunalloh va ni'mal vakil dedi. Nima bo'ldi? Firavunning qasrga borib, Firavunning bolasidek katta bo'ldi. Mana shu Musa alayhisolamni qatl qilishligi uchun chaqlangan qilichlar, pichoqlar, hanjar, nayzalar Musa alayhisolamning himoyasida xizmatida turdi. Onasini uyiga oborib keladigan bo'ldi, Firavunning xonadonni bolasi bo'lganligi uchun. Chunki Alloh taologa birodarlar, qiyin narsani o'zi yo'q. Shuning uchun birodar, agar qiylangan bo'lsang hayotda, mashaqqatlar ezib tashlagan bo'lsa, dod tovarging kelayotgan bo'lsa, shu muammodan chiqishni xohlaysanmi? Albatta xohlaysan. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma narsaning ishi, hukmi o'zini qo'lida bo'lgan Allohga topshirishingni. Uni o'ziga tavakkul qil. Seni shioring Hasbunalloh va ni'mal vakil bo'lsin. Allohni o'zi kifoya bizga. U vakillikka o'ta loyiqdir. Puling ozayib ketdi, davlating kamayib ketdi, qarzga botib qolding. Hasbunalloh va ni'mal vakil degin. Ishing yurishmayapti, qayoqqa borsang eshiklar yopiq. Hasbunalloh va ni'mal vakil degin. Dushmanlarda xavotir ko'payib ketdi, taqdir, tuhmatlar ko'payib ketdi. Hasbunalloh va ni'mal vakil degin. Robbimi o'zi bizga kifoya va u naqadar yaxshi vakildir. Shaytoniy hiylalar, shaytoniy hujumlar ustinga bosilib kelib qolsa, Hasbunalloh va ni'mal vakil degin. Chunki shaytonning hiylasi Allohga tavakkal qilgan bandalarga o'tmaydi. Qaytarib aytaman. Allohga haqiqiy tavakkal qilgan odamga shaytonning makr hiylalari o'tmaydi. Astagfirullah. Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun va kafa bi robbika vakila. Mening iymon e'tiqodli bandalarim ustiga esa sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas. Parvardigoringning o'zi yetarli qo'riqlovchidir. Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishidan bosh tortdi. Jannatdan quvildi, la'natni oldi va Alloh taolodan qiyomatgacha o'lmaslikka izn so'radi. Alloh izn berdi. Iblis nima dedi? Endi mana shu odamni deb turib la'nati bo'ldi, mana shu odamni deb turib jannatdan quvildimmi? Endi men buni zurriyotini hammasini to'g'ri yo'ldan adashtiraman dedi. Oldidan orqasidan kelaman, o'ngidan so'ridan kelaman, ustidan ostidan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman, juda ko'pchiligi seni to'g'ri yo'lingda bo'lmaganligini ko'rasan dedi. Alloh taolama dedi, meni e'tiqodli iymonli bandalarim ustida senga hech qanday hukmronlik yo'q dedi. Shuning uchun Hasbiyalloh va ni'mal vakil degan narsa qalbingdan chiqsin. Rostakamaga Allohga tavakkul qil, shaytonning makr hiylalari ham senga zarar qilmaydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi yetarlidir. Qarangda bir muammoingiz bor. U yoqqa yurdingiz, bu yoqqa yurdingiz, eplolmayapsiz. Shunda bir siz ishongan, sizga yaxshilikni ravo ko'radigan, gapiga javob beradigan, seriozni odam, bo'ldi men qilib beraman, ketavering dedi. Bo'ldi ketavering, men to'lab qo'yman ishingizni dedi. Biz aytganda ishonchli odam, omonatdor odam, gapiga javob beradi, u haligi har xil qalanqasaq emas va sizga yaxshilikni ravo ko'radi. Bo'ldi ketavering, to'lab qo'yman, xotirjam uxlaring desa, bitta odam sizga ishingizni hal qilib beraman desa, uje nima bo'lib qolasiz? Xotirjam bo'lib qolasiz? Ha, o'lib qolishi mumkin. Fe'li aynib qolishi mumkin. U mansabidan ketib qolishi mumkin. Bitta shunaqa ojiz banda ishingni men to'g'rilab beraman desa, xotirjam bo'lasiz u. Hamma ish o'zini qo'lida bo'lgan Alloh. Ishingni menga topshir, o'zim butkizib beraman desa, ishona olmaysizmi? Bizning muammoimiz shunda-da. Mana Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu hadisini o'qidik zikr haqidagi darsimizda. Ya Rasululloh dedi. Bir kunda qiladigan duolarimni qanchasi sizga salovatga aylantirib qo'yay. Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi dedilar Rasululloh. Duolarimni 3dan birini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga shuncha yaxshi. Yarmini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi duolarimni? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi. Imom Termiziydan bu hadis. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duolarim sizga salovatga aylanadi dedi. Faqat sizga salovat aytaman dedi. Rasululloh aytdilar, unday bo'lsa gunohlaring mag'firat qilinib, g'amlaring hal bo'lar ekanda dedilar.
o'sha darsni o'tganimizdan beri salovat tinmasdan aytayotganlar, qo'l ko'tarib qo'yamiz. Bu darsda qatnashganlarda endi. Bir 10tadan ko'proq odam o'tirardi darsda. Ashular ishini olmayapti-da qolganlar. Qanday? Salovat aytsanglar problema hal bo'ladimi? Mana masalan hozir ish yurishmayapti. Undan ko'ra bitta ish bergan yaxshi emasmi? Masalan qarzim bor. Tursa salovat aytib o'tursam, endi seniki javob bo'lmaydi. Mana kamdaginda 400 ta 500 ta odam masala eshitayotganda kunda kelib. Qaray bir 50 ta odam yo'qda 10 tadan bitta odam qo'l ko'tara olmayapti. Endi ayb kimda ekan? Ha, hayotda osuvda, xotirjam, sakinat bilan yashamayotganingizga sabab nima ekan? Ishonmayapsiz, birodar. Qanday? Prosta salovat asa hal bo'ladimi? Bilmadim. Unda gunohlaring mag'firat bo'lib, g'amlaring hal bo'lar ekan-da, deyaptilar Rasululloh. Tiliz bekar qoldi, salovat ayting-da. Ayting-da. Ishona olmaysiz-da. Shuning uchun aytyapmiz. Haqiqiy tavakkal qilganga beriladi bu narsa. Hammaga emas. Modomiki hayotni beradigan ham, oladigan ham Allohning o'zi ekan. Rizqni berib, man qiladigan ham o'zi ekan. Endi nima uchun boshqalardan qo'rqib, boshqalardan umid qilasan, birodar? Nimaga qo'rqasan birodardan? Ustinga kelayotgan ko'p g'am va tashvishlar, birodar. Anduqlar nima sababdan kelyapti, bilasanmi? Sen hech ham o'ylamagansan bu narsani. Gunohlar deysizlar. Ha, taqvoyimiz yo'qligi deysizlar. Namozga beparvoligimiz deysizlar, lekin bu narsani bilmaysizlar. Nimaga shu muammolar kelyapti, bilasizmi? O'zingga o'xshagan odamdan umid qilishliging, o'zingga o'xshagan bandaga suyanishliging, unga laganbardorlik, unga tilyog'onmalik qilishliging. Shu sababdan ustingga musibatlar keladi. Odamga suyanganligi uchun problema keladi ustingga. Bunaqa qilma, birodar. Chunki u sen umid qilib, undan yaxshiligini umid qilib, undan foyda kelishini umid qilib, unga sen laganbardorlik qilayotgan odam ham senga o'xshagan odam. U ham ojiz banda. Shuning uchun Allohni o'zidan umid qil, faqat Allohni o'ziga suyan. Shunda ko'p muammolardan qutulasan. Psixologik muammolardan, ta'madan, laganbardorlikdan, patxalimlikdan va nimadan? Puldor odam kelsa ikki bo'kilib turadi. Pisand qilmaydi senda qani. Sen Allohdan kutgunda, senga mansabdormi, puldormi bir xil bo'ladi. Tekkiz muomala qilasan. De, qimmat mashinada, qimmat kiyim bilan kirib kelsa, qimmat telefon bilan. U savdo qissa qilmasa qulluq qilasiz, aka keling deysiz. Prosta ko'rib chiqib ketadi. Endi mindek qo'li kaltaroq, yupurroq odam kelib turib, sizga palon pulni savdo qilsammi deb turasiz sizning oldida. Yana bir muhim narsa, inson bir narsaga erishligi uchun sabablarni qilish kerak. Sen maqsadingga yetishlik uchun ikkita sabab kerak senga. Bittasi asliy sabab, bittasi tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab bu Allohning xohishi. Tayin qilingan sabab sen qilishing kerak bo'lgan ishlar. Shu ikkalasi bo'lsa, seni maqsading ro'yobga chiqadi. Qog'ozni kuyishiga olov sabab. Ko'katni o'sishiga suv sabab. Qon oqishiga pichoq sabab. Kunni isishiga oftob sabab. Bular bor yo'g'i sabab. Qaraylar, olov, suv, pichoq, oftob sabab. Bular biz xohlayotgan ishni qilib bera olmaydi. Balki u narsani Allohning xohishi beradi. Dalil. Ibrohim alayhisalomni yoqib yuborishligi uchun mushriklar katta gulxan yoqishdi. Sabab bor. Oyoq qo'lini bog'lab otishdi. Sabab bor. O'tga tushdi. Kuydimi? Demak, o't kuydirmas ekan-da. Allohning xohishi kuydirar ekan. O't bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Ibrohim alayhissalom o'zini o'g'li Ismoil alayhissalomni qurbonlikka yotqizdi. Oyoq qo'lini bayladi, yuzini yerga tegizdi, tomog'iga pishoqni qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhissalom so'yilish uchun hamma ish qilindi. Pishoq kesdimi? Demak, pishoq kesmaydi ekan. Allohning xohishi kesar ekan. Pishoq bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Yunus alayhissalom qavm u kishini halok qilishligi uchun dengizga irg'itishdi kemadan. Baliq yutib olib tushib ketdi dengiz tagiga. Dengizda tagi, baliqni qorni, havo yo'q. O'lishlik uchun hamma sabab qilindi. Yunus alayhissalom o'ldimi?
Demek havanı yoğuligi öldürmez eken, havanı yoğuligi fakat sebep eken, kim öldürerken? Allah'ını hakşı öldürerken. Musa aleyhisselam, Mısır'dan ana şu 600 bin Yahudi bilen çıktı, kaçıp. Dengizde aldı ki geldi. Arkadan Firavun koşulundan yetip geldi. Kırıp yuvarışı için. Eğer yetip gelse hakikaten kırıp taşıydı. Lekin kim haklasa kırıp taşıydı ular? Kimle hakşı bulan bu işe kadar buladı? Lekin Allah halamadı bunu. Aksinçe şu zalimlerde özünü halak kılışını hakladı. Brant adam yerden bir de taş alıp Firavun'da koşunu atken yok. Bana usul aldı içinden. Ular hiç ne sakınmadı. Endi Allah'ın hakşı buludu. Dengizi özü çöktürüp koydu. Şunu alayım buradalar. Bıçak kesmiydi. Ot küldürmiydi. Su çöktürmiydi. Allah kıladı bunlarını. Siz bilen bizi kılıkken işimiz var yok. Sebep. Firavun'un halakı buluşu ki Allah'a hidayeti var benim buradar. Bu kısada bandalar kılıç gereği bakıyan bir tane sebep yok. Allah haladı tamam bulu vurdu. İbrahim Aleyhisselam'da adamlar ortaya taş açtı. Sebep tıkıldı. İsmail Aleyhisselam'da tomahawk bıçak tartıldı. İnsan sebep tıkıldı. Yunus Aleyhisselam'ı taşlaştı. Bunların hepsi de sebep bulup bulmadı. Sebep de kılıçlayan bulmadı netice. Ama Firavun işi de sebep bulmasayan buldu. Kim etkeni bularken? Kim etkeni bularken? Sonra ile kattalardan. E balam bezirlenmedi. Huda da etkeni buladı değil. Çünkü birader hatırlayacağım bu oldu. Bura korkutsa korkup gitme. Bura yakışın insanı vadaksa işip gitme. Ular hiç ne sakılamaydı. Eğer Allah bir işini haklasa sebep diyem kere yok eken mi? Estağfirullah. İnnemâ amruhu izâ arâde şey'en en yekûlu lehu kun feyekûn. Allah bir işini haklasa bol işini. Şu işke bol dedi boladı. Sebep hem kere yemez. Onun için Allah'dan kovayım birader. Allah'a tevekkül kılayım. Kayda. Bendeni saadetke yeteyleydiken en katta narsa, en katta sebep Allah'a tevekkül kılış. Suyanış, onu himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin, birodar, Allohga suyanishing, Allohga tavakkul qilishing qanchalar kuchli, quvvatli bo'lsa, seni saodating ham shunga yarasha bo'ladi. Agar Allohga suyanishni bilmasang, Alloh bilan himoyalanishni bilmasang, shunga yarasha baxtsiz yashayorasan. Chunki Alloh taolo aytadi, astag'fir billah, ala İnne awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Xoliq subhanahu va taolo aytibdi. Siz bilan biz yaratgan zot aytibdi. Bizni nima baxtsiz qilish, nima baxtsiz qilmasligini biladigan zot aytibdiki, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavfu xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Inson Allohning do'sti bo'lsa, tavakkul qilib turib, unga g'am qayg'u bo'lmaydi dunyoda. Korkma birader. Ot küydürmeydi, bıçak kesmeydi, su çöktürmeydi. Eğer bunu Allah halamegen bulsa. Çünkü bura korksa, işini alıp koyamam dese, dökeni yok da şeyman dese, ve dese, kolinden kegen sebepladı kıyını, hasbunallahu ve ni'mel vakildi. Hatırcan bul. Bu yakını mı buladı? Allah da etkeni buladı. Bura senge fayda keltiramaydı, eğer Allah halamasa. Bura senge zarar yetkizamaydı, eğer Allah halamasa. Şunun için seni yüreğini sıkadığın bir havatırlığı haber kese, seni korktuğun bir söz kegen bulsa, hasbunallahu ve ni'mel vekil degen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah ibn Abbas'ını özünün ula ula yuçkaştırıp alıp, yaş balıyken, bir kança nesillerine ürgettiler. Ya gulam inni uallimuke kelimat. Ey bala, ben senge bir kança sözlerini ürgetemem. Allah'ın haklarını saklayın, Allah seni saklaydı. Allah etkende kabul, Allah saklaydı. Allah'ın haklarını saklayın, onu daim karşında topasan. Kaçan muammayın olsa Allah halkı verirdi. Eğer sorasın, Allah'tan sonra. Kömek dilesin, Allah'tan dile. Ve bilgin ki, bütün ümmet, senge bir an bir fayda yetkisi üçün cemlense, ula senge fakat gene Allah yazgan faydanı keltere aladı. Bütün ümmet, eğer bütün ümmet senge zarar yetkizişlik maksadı toplansa, ular Allah yozganidan aşça zarar yetkizamaydı. Çünkü seni üstünge keladigen yaxşı yomon kundi yozgan kalam kötarıldı,
sahifalar qurudi. İş bitti. Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib, Savr g'orida o'tirishar edi. Rivoyatlarga qarasak, o'rgimchak to'r sop qo'ydi. Bir kaptar kelib yotib oldi shu yerga. Mushriklar o'shagacha chiqishdi. Qarang, bironta sababi foyda qilmadi. Rasululloh hijrati uchun 10 ga yaqin sabab tiqildilar. Shimolga qaramas yurmasdan janubga qarab yurdilar. Kechasi chiqdilar, qo'ylarni izlari bilan tuyanisini yopishdi, g'orga kirib 3 kun o'tirishdi. Hamma sabab tiqildilar, ammo bu sabablarda bittasi foyda qilmadi. Quraysh baribir topib chiqdi shu yerga. Chiqishdi, Abu Bakr Siddiq va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning oyog'ini ko'rib turishibdi. Shunda Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Nima yig'layapsiz, Abu Bakr? Ya Rasululloh, agar hozir oyog'ini tayiga qarasa ko'rib qolardi dedi. Robbisini va'dasiga tamomiy iymoni komil bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam, haqiqiy tavakkulchilarning ustozi bo'lgan Muhammad alayhisalom, ya Abu Bakr, ma zannuka bi ithnayn Allohu salisuhuma dedi. Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanaqa gumondasiz dedi. O'rgimchakda to'r to'stimi? Dunyodagi eng nafs parda shumi? Eng nafs to'siq shumi? Alloh xolodi shu o'rgimchakda to'ri sabab bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz qilgan hech qaysi sababi foyda qilmadi. Shuning uchun birodar, seni sababing maqsadingga yetkazmaydi. Allohni xohishi yetkazadi. Allohni xohishi qachon bo'ladi senga foydasi? Hasbunallohu va ni'mal vakil desang. Qara endi, shu yerda bitta sabab qoluvdi. Rasulullohga va Abu Bakr Siddiqqa. Bitta sabab qoluvdi. Qaysi sababni qilish kerak edi ular? Oxirgi sababida nima edi? Allohning va'dasiga ishonib jim o'tirish edi. Oxirgi sababni ham qildi, Alloh taolo saqladi. G'orda oldan qaytib ketishdi. Shuning uchun birodar, hamma hisob kitob qilasan. Svet o'chib qolsa divizhok, mon mikrofon ishlamay qolsa monovi, ona qori kelmay qolsa monovi, hamma sabablarni qilding, bar bo'lmadimi? Endi nima deyishing kerak? Nima deyish kerak shunda? Alloh shuni taqdir qilgan ekan, bo'ldi. Biz sababini nima qildik? Xotirjammisiz? Haqiqiy tavakkalchi qanaqa bo'ladi? Mana endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Men har safar hasbiyallohu va ni'mal vakil, hasbunallohu va ni'mal vakil deyapman, Allohga tavakkal deyapman. Men haqiqiy tavakkulchimanmi? Haqiqiy tavakkulchi inson qanaqa bo'ladi? Sababni puxta qiladi. Xuddi tavakkal qilishni bilmaydigan odamda faqat sababni qiladi. Keyin sabablarni zo'r qilib qo'ygandan keyin sabab qilmagan odamda Alloh o'zingga topshirdim deydi. Haqiqiy tavakkulchi qanaqa bo'ladi? Sababni zo'r qildi. Keyin sababni qilmaganda Allohga tavakkal dedi. Endi undan keyin qanaqa ish bo'lsa ham endi u rozi. Shu odam haqiqiy tavakkulchi. Hamma sababini qildimi domlar? Tavakkalni ham qildimi domlar? Bar bo'lmadi-yu. Sen tavakkalchi emas ekansan. Chunki haqiqiy tavakkulchi qanaqa natija bo'lsa ham undan rozi bo'ladi. Endi so'rayinchi o'zingizdan, siz haqiqiy tavakkulchi ekansizmi? Oshuning uchun ulamolar aytishadi, tavakkul 3 xil bo'ladi. Birinchisi shikoyat qilmaslik. Ikkinchisi rozilik, uchinchisi muhabbat. Birinchisi shikoyat qilmaslik, bu sabr darajasi deyiladi. Zohid insonlar sabr qiladi, shikoyat qilmaydi. Ikkinchisi rozilik. Bu Allohni taqsimiga, Allohni bergan kuniga rozilik. Bu sodiqlarning tavakkuli. Uchinchisi muhabbat. Allohni qilgan ishini yaxshi ko'rish, garchi sizga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Bu anbiyolarning tavakkuli. Tavakkulni birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozi bo'lish, uchinchisi yaxshi ko'rish. Endi tavakkulning samaralari. Mana endi nima bor bizga tavakkal qilsak, birodarlar? Birinchidan Allohning muhabbati bor. Inna Allohu yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkulchilarni yaxshi ko'radi. Agar Alloh seni yaxshi ko'rgan bo'lsa, yutdi ikki dunyoda. Keyingi foydasi, rizqing keng bo'ladi. Hozir 99% odamni g'ami shu pul topishda, to'g'rimi? Ha, pul topishda. Rasululloh aytadilar, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganingizlarda, Alloh sizlarning rizqinglarni xuddi qushning rizqini bergandek berar edi.
Qush ertalab uchib chiqib ketadi, qorni och, kechki payt albatta qorni to'q keladi. Och qolmas ekan qush, birodarlar. Uni hunari yo'q, do'koni yo'q, sababi yo'q, uchib chiqib ketishlar bor. Qush albatta qorni to'yib kelar ekan. Agar sizlar chin akamaga haqiqiy tavakkul qila olsanglar, qushni qornini to'yg'izganday to'yg'izadi Alloh deyapti. Tavakkulni yana bitta samarasi shaytonning vasvasasidan omonda bo'lasan. Hamma qo'rqib bo'layotgan ishlardan vahimaga tushganda xotirjam turasan. Innahu laysa lahu sultonun alalladina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Albatta iymon keltirgan va yolg'iz Allohga tavakkal qiladigan zotlar ustida shayton uchun hech qanday saltanat yo'q. Vasvasadan omonda bo'lasan. Jannatga behisob kirasan. Payg'ambarimiz aytadilar, meni ummatimdan bo'lgan 70 ming kishi bor, ular jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi. Sahobalar, ular kimlar ya Rasululloh deyishdi. U zot javob berdilar, o'zlarini kuydirmagan, kuydirib davolamagan, ruhiya qildirmagan va Allohga tavakkul qilganlar dedi. Haqiqiy tavakkul qilgan odam jannatga hisob kitobsiz kiradi deyapti Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tavakkulning yana foydalaridan insonni azizlikka boshlaydi. Chunki meni ishim Allohning qo'lida. Alloh rizqini yetkazadi. Alloh foydani ham, zararni ham o'zi beradi degan odam xo'jayin uni xor qilsa ko'tarmaydi. Biroq qo'rqitsa qo'rqmaydi. Alloh rizqni bitta eshigini yopsa, ikkinchisini ochadi deb shart izzat nafsi bilan chiqib ketaveradi. Kim Allohga suyansa, bas albatta Alloh g'olib va hikmatlidir. Tavakkulning yana samaralaridan. Haqiqiy tavakkul qilayotgan bo'lsang, bu seni qalbingda iymonni chin rost ekanligini dalili bo'ladi. Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Agar sizlar haqiqiy mu'min bo'ladigan bo'lsanglar, Allohga tavakkal qilinglar. Tavakkulning samaralaridan ishingni tuzatadi, ahvolingni o'nglaydi, fitnalardan, musibatlardan to'sadi. Haqiqiy tavakkul qilishlik, birodar, duolarning ijobati bo'lishining sababi. Haqiqiy tavakkul qilishlik maqsadingga olib boradi. Haqiqiy tavakkul qilishlik seni ikki dunyoda saodatli qiladi. Ana shu tavakkulga Imom Buxoriyda keltirgan bir hadisni hikoyasini aytib beraman. Rasululloh aytadilar, Banu Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Banu Isroillik kishidan 1000 dinor qarz oldi. Qarz olayotganda qarzni berayotgan guvoh keltir dedi. Hali qarz olayotgan Allohni o'zi guvoh dedi. To'g'ri ayting dedi. Menga kafil keltir dedi. Allohni o'zi kafil dedi. To'g'ri ayting dedi. Ma'lum vaqtda berishlikka 1000 dinorni qarz qilib berdi. Haligi odam molni oldi, dengizga o'tirib ketdi tijorati bilan. Pul berish kerak bo'lgan vaqt kelgan paytda 1000 dinorni oldida dengizni bo'yiga keldi. Bo'yiga odam tomonga ketadigan kema bo'lsa berib yuboraman deb. Lekin kema bo'lmadi. Shunda nima qildi? Bir katta yog'ochni oldi, ichini o'ydi, dinorlarni soldi, yamadi, dengizga uloqtirdi. Nima dedi? Parvardigor, o'zing bilasan, palonchidan 1000 dinorni qarz olganman. Kafil keltir deganida seni kafil deganman. Seni kafilligingga rozi bo'ldi. Guvoh keltir dedi. Allohning guvohligi yetadi dedim. Unga ham rozi bo'ldi. Men pulni jo'natganim kema qidirdim, ammo topmadim. Mana endi mana yog'ochni ichidagi pul senga omonat. Dedi, dengizga tashlab qaytib ketdi. Allohga o'ziga tavakkal qildi, 1000 dinorni yog'ochga solib dengizga tashlab yubordi. Va'dalashilgan vaqt keldi, haligi pulni bergan haqdor dengizni bo'yiga chiqib turibdi, kelishini kutib. Kema yo'q, bir pat g'ola sohilga chiqib qoldi. Haligini ko'rdida, ha o'tin bo'lar, yaqarmada olib borib tur, yorug'di ichidan tillasi chiqdi, haligi odam yozgan maktubi ham chiqdi. Endi nariga odam keyinroq yana boshqa 1000 dinorni olib turib, qarzni to'lagani keldida, uchradi hali odamga. Men sizga vaqtida haqingizni beraman deb kelmasdan chiqdim, bo'lmadi. Mana endi ko'tarib keldim deganda, seni yuborgan omonatingni Alloh yetkizdi menga dedi. Haligi 1000 dinorni olib, qo'lidagi bilan qaytib ketardi. Yog'ochni ichida omonati keldi. Nima uchun keldi? Nima qiluvdi? Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Unga suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobaran Allohga suyanishi va tavakkul qilishi qanchalar quvvatli bo'lsa, bandaning saodati ham shunga yarasha bo'ladi. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va lahum yahzanun. Ogoh bo'lingiz kim?
albatta Allohning do'stlariga biron xavf-xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Dunyoda g'amgin bo'lmaysan, birodar. Dunyoda mahzun bo'lib yashamaysan, o'kinmaysan, g'amgin bo'lmaysan, agar Allohga haqiqiy tavakkul qilsang. Qo'rqma, birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamasa. Biroq qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni olib tashlayman desa, bularga parvo qilma. Qo'lingdan kelgan sababni qilginda, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Bu yog'i nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Biroq senga foyda keltira olmaydi, agar Alloh xohlamasa. Biroq senga zarar keltira olmaydi, agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun sen ustingga qo'rquv xavotir kelsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Va man yatawakkal alallohi fahuwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlidir. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.